Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan verdiy javohir. Xo'p, sizlar bilan ya'ni JavaScript darslarimizni bir sirama tugatib oldik. Endi xudo xolasa 1-2 dars jQuery darslarini ko'ramiz, keyin React darsiga o'tamiz. Xo'p, nima uchun jQuery ni o'tyapman? Hozir bir sirama aytib tushuntirib beraman. O'zi jQuery yo frameworklar o'zi JavaScript uchun nima uchun kerakligini haqida aytib o'tamiz. JavaScript bizlar darslarda ko'rib chiqdik. Ya'ni JavaScript hozir kundagi eng ommabop dasturlash tillaridan biri hisoblanadi va u orqali bütün qurilmalarga, ya'ni Android bo'ladimi, desktop bo'ladimi yoki web saytlar bo'ladimi, barchasi umumiy JavaScript yasash mumkin. Hatto bizlar shu vaqtgacha ishlatadigan VS Code anomza, ya'ni editorimiz ham, ya'ni jQuery bo'lish kerak, adashmasam, jQuery. Bizlar shu vaqtgacha ishlatadigan VS Code ham bu JavaScriptda yasalgan. Ya'ni JavaScriptni faqat JavaScriptni bitta narsasi yomon, JavaScript o'yinlar ham, artificial intellect ham hozir kunda juda ko'p qurilmalarda ham qo'llasa bo'ladi. Lekin JavaScript bu ommabop bo'lgani buni qulay dasturlash tili degani emas. Biroz qiyin JavaScript o'zida ishlash. Buni sizlar amaliy darslarda yoki amaliy mashg'ulotlarda qilib ko'rib, o'z sezlaringiz. Ya'ni JavaScript ma'lum bir proyekt qilish hali qiyinroq hisoblanadi va uning uchun bizlarga biblioteka va frameworklar yordamga keladi. Bu yerda men bitta narsani aytib o'taman. Ya'ni qarangizlar. O'zi framework bilan ya'ni kutubxonani umumiy farqini asosiy aytib o'taman. Bu Bootstrap ham frameworkga kirib ketadi. U Bootstrap CSS framework hisoblanadi, lekin JavaScript bu biblioteka, bu jQuery ya'ni nima desa bo'ladi? Bu framework hisoblanmaydi, kutubxona hisoblanadi. Ya'ni tayyor kodlarni yig'inisi hisoblanadi. Ya'ni shu bizlar tayyor kodlarni yig'inisi bor, shu buyruqlardan foydalanib bizlarga qulay ishlashimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi qarangiz, framework nima? Framework ham xuddi shunday, u ham tayyor kodlar jamlanmasi, lekin bu biblioteka bilan frameworkning asosiy farqi frameworkni o'zgartira olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'zimiz xohlagancha o'zgartira olishimiz mumkin. Ya'ni bu Bootstrapdan fayllarni olib, o'zingiz xohlagancha o'zgartirib olishingiz mumkin. Lekin bibliotekada shunaqa bo'ladiki, bibliotekada aynan uni qoidasi bo'yicha yurishingiz kerak va u qoidadan chiqib bo'lmaydi. Va mana shu jihatidan framework bilan biblioteka farq qiladi. Xo'p, endi bizlar ko'rishimiz kerak bo'lgan narsa, bugun JavaScript eng mashhur bir vaqtlar mashhur bo'lgan frameworklardan biri jQuery haqida gaplashamiz. Ya'ni jQuery. Xo'p, jQuery o'zi biblioteka, boya aytib o'tdim. Bu 2006-yil John Rich tomonidan ya'ni JavaScriptdagi JavaScript emas, endi HTML DOM elementlari bilan, ya'ni CSS animatsiyalari bilan yoki biron elementni o'chirish, boshqa qilish, umumiy DOM manipulyatsiyasi bilan ishlash uchun juda yaxshi biblioteka chiqardi va shu vaqtlari, shu yillari juda keng qo'llanildi va juda kuchayib ketdi bu jQuery bibliotekasi va bu yillar davomida endi frameworklar chiqqandan keyin buni umumiy ishlatayotgan odamlar kamayib ketdi va bunda uncha ko'p nimalar qilinmay qo'ydi. Lekin hozir ham ishlatiladi. Frameworklarda shunaqaki kichik-kichik saytlar yoki kichik masalan landing page'lar bitta framework ishlatib uni build qilguncha ko'p vaqt ketadi. Va uning uchun bizlar jQuery ishlatib qo'yganimiz ma'qulroq. Va kichik-kichik
Sayıtlar hazır küçük yanılar mumi jQuery'de kılınadı. Ve jQuery'nin ağzı bizler mumi kolaylıkları hakkında görüşürüz. Yani birinci oranda jQuery'nin kolaylığı ne mi? Bu DOM manipülasyası bile işlev alır. Yani DOM'daki yani Document Object Model'daki elementler üstü de amelde becerişli soddarak ve yengil müracaat kıladı. Yani kıyınamaz böyle DOM göçler. Ve yanına ne buluş mümkün? Mesela hadiseler yani jQuery adamı da script'ni özüge çakırış, elementler boyunca koşuş, fonksiyonlarını mumi üstüde işler. Yok ki animasyonlar da bulsak buladı. Animasyonlar üstüde işler. Yani animasyonlar bile işler. Cüda kolay jQuery orkalı. Hop, yendi. Kim? Yana bitti yaş tarafı jQuery'ni mumi kattalığı juda katta emas. Atiga 19 KB va bu bizlarga juda sodda bo'ladi va unchalik katta obyomda olmaydi. Va bizlar bir yerda jQuery o'zi saytiga kirishimiz ham mumkin va bir yerda ob ishlatishimiz ham mumkin. Mana bu yerda download qilib ishlatishlar ham mumkin. Xo'p, uni ishlatish tartibi haqida gaplashamiz. Keyin bizlar Ajax haqida gaplashamiz. Buni Ajax metodi haqida. Uni keyin ya'ni jQuery'ni bir ikki dars o'tib, keyin Ajax haqida gaplashamiz. Xo'p, endi bizlar umumiy code.jQuery.com saytidan olamiz. Ya'ni mana bu yerda mana shu manzildan olsalar bo'ladi. Bizlar buni o'zimizga yuklab olmaymiz. Shunchaki bog'lab qo'yamiz. Xo'p. Ya'ni bu yerdan eng oxirgi versiyalardan 3 va 6-chi versiyani mana bu yerdan linkini olib qo'yishimiz mumkin. Xuddi boyagi bootstrap ulagandek. Xo'p, bu yerdan avvalambor index.html deb yaratib olamiz. Xo'p. Va bu yerga mana shu script faylimizda tashlab qo'yamiz. Endi jQuery umuman boshqa til emas, yangicha til emas. Bu JavaScript ustida yozilgan, ya'ni mana ko'rib turibsiz, oxir kengaytmasi JS va script tiklari ichida yozilyapti. Bu JavaScript tili va buni ichida kod ham hozir ochib ko'ramiz. Ichida kod ham JavaScript yozilgan. Bu endi minimallashtirilgan versiyasi. Bu yerda yana bitta shu savolga javob berib o'tib ketaman. Minimallashtirilgan bilan minimallashtirilmaganda nima farqi bor deydi. Ya'ni minimallashtirilgan bu bizlar o'zi obichni kod yozsak, masalan, bizlar mana bu JavaScript kod yozishimizda o'rtaga probellar, enterlar bosib, o'zimizga tushunish uchun yozamiz. Lekin buni kodda o'qiyotgan payti browserga bu probel yoki enterlarimizda unga ahamiyat yo'q va har bir probel, har bir enter umumiy xotiradan ham joy egallaydi. Va buni qisqartirish maqsadida bizlarga buni min, ya'ni minimallashtirilgan versiyasi bor. Xuddi shu kod umumiy bir xil va shuni ishlatganimiz ma'qul. Xo'p, bu yerda umumiy ochib oldik va bizlar ya'ni kod yozishni boshlaymiz. Ya'ni bu yerga umumiy biron nima deb yozib olamiz. Masalan, nima? Birinchi o'rinda birdaniga script yaratib ketmek, birdan bir yerda biron bir qolip tayyorlab olamiz. Undan oldin h1 header olaylik. Header ichida mana shu h1. Hop. Ya'ni jQuery bo'lsin bir. Endi bu darslarimiz jQuery'ga bag'ishlangan darslarimiz juda ko'p bo'lmaydi. Bir dars yoki ikki dars qilamiz. Body deb yozur. Ya'ni body head ichiga style yozamiz. Style body. Hop. Font. Endi CSS fayl yaratib yotmadim. Birdaniga o'zi kodimiz unchalik. Hay, birdan yaratib olaylik. Hay, yirmi. Buni
Uçurağımız. Hop. Background color. After koyalımız. Line height. Bir yarım rim. Hop. Header. Background. Color. FFF. Team bir bouncer 20 piksel text alıcın center hop border button border bir bouncer 4 piksel solid hop margin button 10 piksel. Ve konteynerim verip koyalım. Senin konteynerde ID hali yok. Buradan verip koyayım. Hazır. Mesela 90% margin auto ve padding 10 piksel. Hop. Demek şunçaki birden nümeli bir adı koyalım. Div class container ve klasımız ID dedik ya. ID H1 yem ID verip koyalımız healing yani healing 1 hop bunu işte korup olalımız link de olamadım benimce CSS link de hop link de yukarıdan alıp koyuramız. Hemen. Bir paragrafım yazıp koyuyorum. Tag'dan. Yani bunyem ID bir koyup para. Paragrafta. Yani bunyem ID ile ID bir manglas. Şimdi hazır. Cekü veriyor bile muracat. Kalaş için bize iki kere koyup kola. Hop, endi ko'rayotgan bo'lsak, ishimiz qani? Mana. Umumiy fon tayyorlab oldik. Endi umumiy kod yozish qismini boshlaymiz. Hop. JavaScript, ya'ni umumiy jQuery JavaScriptdan deyarli farq qilmaydi. Ya'ni masalan, script deb yozib, birdan shu yerdan yozib ketishimiz mumkin. Masalan, let xuddi JavaScript bilan bir xil ishlaydi. Ixtiyoriy masalan X ki mesela name bir numara tamamlab yok ki let de mesela buran son op bu yok ki array let array op mesela nima index bir yok ki iki şunaka index 3 mü yani şu tartıpta umumi işliyor abi yani ilan kılıç yok ki umumi abi ilan kılamız mı abici abi object hop yani bunu ilan kılıp mesela k 1 yani value üstüne mi sen val ver ot şuna da yani valisi 2 ilan kılışımız yani javascript işlerimiz umumi olganda bunaqa o'zgarish katta o'zgarish bo'lmaydi endi savol bo'lishi mumkin endi o'zgarish yo'q ekan bir xil ekan javascript bilan nima ahamiyati bor nima yordami bor yoki nima foydasi bor bizda javascript ishlatganda endi bu haqida gaplashamiz. Xo'p, bizlar avvalan bor oldin birinchi o'rinda JavaScriptda biron bir
ya'ni DOM'da chaqirib olish uchun bizlar ishlatardik. Nima deb ishlatardik? Bu yerda yozardik document, masalan, query selector dedik tane, bironta umumiy elementni chaqirib olardik. Masalan, ID bo'yicha heading deb chaqirib olardik, ya'ni ID heading. Va buni umumiy let bilan bitta o'zgaruvchiga ta'minlaymiz. Let a teng shu bo'lsa va lock a'ni chiqaradigan bo'lsak, hop, buni mana shu tarafga qo'yib olamiz. Mana umumiy null chiqdi. Ha, endi bu yerda bitta muammo bo'ladi. Faqatgina JavaScript faylimiz hozir yuqorida bo'lgani uchun o'zi kod yuqoridan pastga o'qiydi. Shunda bizlarga muammo bo'lishi mumkin. Bu yerda hozir alohida yana bitta script ochib olaylik. Script teori mana bunday, mana buni chiqarib turamiz hozir tip pastdan. Shuni kopirovat qilib olaylik va buni ana o'chirib turaylik. Buni ham o'chiramiz. Mana endi kodimiz tepadan pastga qarab o'qigandan keyin tepada birinchi a'ni ko'radi. Men document ko'rsa heading hali headingni o'qib olgani yo'q. Shuning uchun bizlarga null qaytaradi. Agar bunday ko'radigan bo'lsak, mana bizlarga h1imiz qaytib kelyapti. Va buni endi jQuery ni afzal tomoni nimada? Afzal tomoni birinchidan bizlarga murojaat, ya'ni git document query selectorni o'rniga bizlar shunchaki mana bunday dollar belgisini ishlatib e'lon qilib ketishimiz mumkin. Ya'ni bu dollar belgisi jQuery da mana o'zi jQuery ya'ni funksiyasligini bildiryapti. Ya'ni jQuery ni bu yerda query selectorni bildiradi bizlarda va qisqagina va shuni birdaniga mana bunu işletip yuvarsak bula ve bunu işletip mesela hangi tamamla olsak mesela letip ve bunu uçuramız. Şimdi kuradigan bulsak bu yerde bizler ya yani massif kaytar yaptı hazırca yani uzunluğu bir geteyim bugün çünkü heading'de umumi buni ichida ko'proq metodlar yoki boshqa narsalar ham qo'llashimiz mumkin. Va bizlarga endi yaxshi buni ustida ishlashimiz yoki bu yerda amal bajarishimiz mumkin bo'ladi. Va bizlar masalan shuni ustida biron bir funksiyani yoki boshqa narsani ishlatib yubora olamiz. Ya'ni masalan qaraymiz qanday. Buni yopib turamiz. Buni yopib turamiz. Birdan masalan bitta funksiya chaqiramiz, ya'ni funksiya yozib olamiz. Xo'p, funksiyamizning nomi masalan let on ready. Yuqoridan yozamiz va function o funksiyamizni qilayotgan ishi nima? Masalan aletga masalan salom deb chiqarish yoki konsolga deyik umumiy logga salom chiqarish. Xo'p, endi bu node chaqirmayman men. Bu yerda chaqirilmagan, ya'ni chaqirmaymiz bunday on ready deb. Shunchaki bu yerda bizlar mana shu ichiga dollar belgisining ichiga shunchaki mana shu on readingni tashlab qo'ysak va bu yerda ishimizda ko'rayotgan bo'lsak, mana ko'rayotgan bo'lsangiz funksiyani chaqirishingiz ham, ya'ni blok mana bunday qovuslar qo'yib chaqirishingiz shart bo'lmaydi. Ya'ni shunday jQuery belgisini ichiga qo'yib yuborsangiz ham ishlab ketadi. Va bu bizlarga qulaylik tug'diradi. Va ikkinchi qulay tomoni nimada? İkinci kolay tamamı bize yukarıda turuvan elementler bilan işlemişimiz mümkün. jQuery kod ahırda işliydi. Her dayım. Şimdi bu ahırda diganım kandı. Mesela bayı kurduk. Mesela pastan. Mesela lock'a. Mem body. Body'ni. Ahır. Ahır. Mende koysak. Mesela. Hazır bize uylaşımız bu içi. Birinci.
Yukarıdan başlayıp gelse bu okuş gerek, bu işleş gerek, yani salam çıkış gerek, kim bu çıkış gerek. Aslında ise onu deyemez, yani min body'nin ahırına birinci çıkadı, kim ikinci urunda salam degen nasıl çıkadı. Yani jQuery kod, umumi kodda tuluk uku oladı, kim işe düşer. Yani bu narsasi kolay hesablanadı, çünkü mesela animasyonla işletkemizi ya başka nasıl işletkemizi yukarıda yine on kitkem olsak pastan onu işletip çakırıp işletişimiz mümkün bula ve bunu umumi uçuramız ve ben şimdi bimolot işletebiliriz yani yukarıdayım yılan ve bunu umumi paske olamız düşünüş için yukarıdan işletmek yukarıdan başlama geldim. Hop, şimdi birinci tamamı bana önündeyi dolar bilgisi iken. Şimdi fakat bir yerde bir tane saniye mayıp gittik. Bir yerde eğer jQuery edip yazsalarınızda jQuery edip işletsalarınızda bu bir kıl işle uğradı. Hiç kanaka uzgarış bu muydu? Bir de o da aslında jQuery kağıt sözü yani bana şu kağıt söz bana bunu umumi ting. Yani bana şu dolar bilgisi. Şimdi bir de ne için jQuery iki de atama koşulgen? Aslında bu JavaScript kodda başka kodlara varlaşmaz kilerde. Mesela PHP ise bu PHP'de bu dolar bilgisi uzgar uçunu bildirirdi. Eğer sizde bir HTML file'da bu PHP file'da JavaScript file'da jQuery file'da kilerken bu bunda nasıl kip çıkardı. Ve bana şu halatlarda siz jQuery kalsızdan faydalanırsınız gerek bula. Eğer sizde fakat umumi JavaScript yok ki başka halak bilmediğin ders başlıkları olsa ondan bana şu dolu bilgisi kurun işletişiniz mümkün olur. Hop, benimce bu kısmı düşünürlü. Şimdi bir sıramı bizler umumi kurup gidiyoruz. Bundaki gerekli bugün metodlar yok ki gerekli bugün hastalar hakkında gelişip gidiyoruz. Bunlar da umumi yapıp olamız. Bu da gerekimiz hazırça. Hop, yani birinci orunda mesela çakırıştık gördük. Ben şimdi tiz kolay ve çakırırken yani ilimidilerdi. Yani mesela H1 bizler bunu çakırganımız makul yani H1 de içindeki H1'ler içindeki yani mesela healing. Mesela healing. Ve bunu hit metodunu işletelim. Bunda umumi metodlar köp üstüde. Yani hit metodu umumi uçuruş. Yani bunu kodda veya display'in namı kılgın değil mi? Yani kuruyorsunlar. Umumi hidden buldu. Yani yaşarıldı. Yok ki başka ne oldu? Yok ki bir de şu halette yok. Fakat umumi bunu bir de koyuk. Bunu bir para ve bunu iki ve class name. VM class. Hop. Şimdi bu yerde hazırca HTML yani ID'ni şunday mı reshotga orqali mı murojaat qilamiz. Yani query selector'da umumiy class nomiga qanday murojaat qilardik? Class nomiga yani bunu bir deb qo'yaman. Class nomiga bir de toçka bilan boshlardik. Yani toçka hop shu narsa healing 2 masalan. Hozircha chiqmayapti. Agar bu yerda umumiy anulamizni o'chirsak, mana o'chirib tursak, bizlarga mana ikkalasi ham chiqib kelyapti. Xo'p, endi bizlar bu yerda yana qulayliklari qanday? Masalan, mana shuni ichidagi masalan penetçiye bronta span yazıp koyalım. Mesela span aynı şöyle ne deyiz absence edit diken cöyünü oğlamız bunu çıkı span de çıkı taşı veriyoruz. Hop yine yani bunu bizler bronta halatın anıklı yani bize yetişmemiz mümkün. Çıdağ gitsegen bulardı. Query selector'da. Hot query selector tartıbı da işliydi. Pen içindeki spin. Hop, keyin qaraymizlar. Bu yerda oldin bizlar document olish gibi bir yerda style deb yozardik. Mesela style deb yozib
style bozib keyin background color boshqa qashqa shunaqa narsalar yozar. Endi bunda oddiyroq oddiyroq holat qanday? Endi CSS deb yozamiz shunchaki bu jQuery va shuni holatini birinchi o'rinda ikkita holat keladi ya'ni qiymat keladi birinchisi color ya'ni birinchisi propertiesi ikkinchisi valuesi ya'ni qiymat ya'ni read masalan. Endi ko'radigan bo'lsak mana ya'ni ishimizda bizlarga o'zgarish bo'lyapti. Ya'ni CSS deb yozib qaysi elementga o'zgartirish kiritmoqchi bo'lsangiz mana shunday tartibda yozishingiz mumkin bo'ladi. Masalan bu yerga shu yerda o'ziga all qo'yib bless item bilan nima yozamiz? List item deyotgan bo'lsak endi masalan shularga ham murojaat qilishimiz mumkin. Ya'ni ularga qanday murojaat qilamiz? Bu yerda aytamiz, ya'ni dollar belgisi, ya'ni UL less item ichidagi masalan less item ichidagi bu yerda bizlar xuddi CSS ga o'xshab nima qilishimiz mumkin? Masalan first child bor, last child bor, mana shunday murojaat qilishimiz mumkin. Ya'ni first deyotgan bo'lsak first ya'ni firstni ya'ni CSS-ni masalan color'ini nimaga o'zgartir? Masalan read ga buni ham. Buni o'chirib turamiz, bu kerak emas bo'ldi. Va buni ko'radigan bo'lsak mana ya'ni birinchi element umumiy bizga o'zgarishga kiryapti. Buni yopib turamiz dani. Buni bu yoqqa qo'yib olaylik. Ya'ni ko'rib turamiz ishimizda nima bo'layapti, mo'lakan. Xo'p. Endi jQuery kodni keyin boshqa joylardan ham o'qilashni o'rgataman. Hozircha bularni shunday ko'rib turaylik. Va yana holatlari bor. Xo'p, shunday. Qanday? Last bor. Ya'ni last bilasizlar, oxiri. Saqlaydigan bo'lsak, mana oxirgi rangi ham o'zgaryapti. Masalan, green deyotgan bo'lsak, green rangi. Va masalan, har to'qinchi yoki juftinchi o'rindagi deyishimiz mumkin, masalan. Even bilan. Even kalsizi bilan, ya'ni mana shu UL ni ichidagi juftinchi yoki to'qinchi o'rindagi o'rinlarini aytishimiz mumkin. Sen color, background color o'zgartiramiz, masalan yellow. Mana, ya'ni har to'qinchi elementni bizlarga anasini o'zgartirib beryapti background color'ni yoki xuddi shunday juftinchi elementlarni o'zgartirishimiz mumkin style. Biz aytdik, va style'larni yoki animatsiyalarni yoki dom'ga manipulyatsiyasini murojaat qilish juda oson dedik, mana shunday. Umumiy juda osonlashtirib beradi. Masalan, even bor yoki ot deb qo'ysak bo'ladi, masalan, ot. Bunikini nima deb qo'yamiz? Masalan, SSS deb qo'ysak mana. Bu har juftinchi elementni bizlarga o'zgartirib beradi. Xo'p, bizlar har n-chi elementni o'zgartirishimiz ham mumkin. Masalan, har n-chi element desak, masalan, har 3-chi element desak, masalan, bu 3-chi element, undan keyin har 3-chi, bundan keyin mana shu 3 qadam 3 qadam sakrab o'zgartir desak nima deyishimiz kerak? Ya'ni n the child ya'ni 3n. Ya'ni buni nima deymiz? Masalan, list'dan noun qilib qo'ydingmi? List style'ni noun qilib qo'ydingmi? Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, har 3-chi elementni list style'ni noun qilib qo'yapti. Mana shunday qadamma qadam yursa ham bo'ladi. Bunda xo'p, umumiy murojaatlarni hozir bir sira ko'rib olamiz, keyin qolgan anonlarga o'tamiz. Xo'p. Endi
Endi bizlar masalan umumiy atributlar yoki type'lar umumiy unvonlar bilan bo'yicha ham murojaat qilishimiz mumkin. Ya'ni qanday? Type bo'yicha murojaat qanday bo'ladi? Ya'ni masalan bu yerdan bizlar yaratadigan bo'lsak, masalan input masalan type button bo'lsin. Masalan input type button masalan value'siga button bir. Hop. Hop shunday. Masalan submit bo'lsin. Ve iki. Xo'p. Keyin yana bitta nomini input text deb olib qo'yik, input. Text. Ya'ni mana. Endi mana shularga umumiy murojaat qilishni ko'rib chiqamiz. Ya'ni qanday murojaat bo'ladi bularda? Bular ham turib tursin. Ya'ni bularga murojaat. Ya'ni type bo'yicha murojaat oldiga ikkita nuqta qo'ygan holatda type bo'yicha murojaat qilsak bo'ladi, ya'ni button deyotgan bo'lsak, masalan shu buttonni hit anonsini ishlatib yuboramiz. Ya'ni boya hit ko'rdik, umumiy yo'qotaman. Button bir ko'rib turganingizdek yo'qolib qoldi. Yoki submit. Ya'ni submit endi ko'rinishda yoki text. Ya'ni mana shunday bizlar nima qilishimiz mumkin? Type bo'yicha murojaat qilishimiz mumkin. Ya'ni bu type bo'yicha. Endi attribut bo'yicha ham murojaat qilishimiz mumkin. Ya'ni attribut bo'yicha murojaat qanday bo'ladi? Hop, agar menda bitta attributda keladigan umumiy element olib qo'yik, masalan A kelayotgan bo'lsa, anachada masalan href HTTPS Google.com mesela Google şimdi hot şimdi yeni pastem sen kın olsak. Endi bularga murojaat qanday bo'ladi? Ya'ni bularga atributga murojaat qilsak bo'ladi. Ya'ni masalan, birinchi o'rinda qaysi atributga? Ya'ni atributni href atributi bor, ko'rib turganingizdek. Href atributga umumiy murojaat turbicha qavslar orqali bo'ladi. Umumiy C sistem shunday edi. Href, ya'ni masalan, href atributi borlarni hammasini CSS-ini birinchi boyutdagi color masalan color'ı masalan nima bo'lsin red bo'lsin mana ko'rib turganingizdek ikkalasini ham rangi o'zgardi. Xo'p, bizlar yana nima deyishimiz mumkin? Masalan ichida qiymat bo'yicha murojaat qilishimiz mumkin. Ya'ni attributda ichidagi qiymat, ya'ni bu yerda kelayotgan bo'lsak o'zi ko'rsatyapti ichida yani nimalar yozilganini. Xo'p. Endi mana shu dollar belgisi, ya'ni ichidagi qiymat bo'yicha murojaat qanday bo'ladi? Ya'ni A ni ichidagi xrifti, masalan xrifi nima bo'lgan? Masalan Google bo'lgan deymiz. Xrifti ya'ni buni ham bunday ikkita nodni olishimiz kerak. Xrifti google.com bo'lgan ne? Color'ını mesela CSS'ini birinci CSS color'ını nemege uzgardır. Mesela green'i. Bunu ya string'i alışım gerek. Mene. Kurak yalnız yani Google attribute'ı da yine umumi bizlerge uzgardırıp çıkarıp biri yaptı. Şimdi siz de bilen ya'ni murojaat qilishni o'tib oldik. Ya'ni qanday qilib bizlar murojaat qilishimiz mumkin.
Yani mana şu umumiy işte bilib aldık. Xo'p, endi biz nima haqida gaplashamiz? Masalan, click yoki event bazı bir eventlar haqida va masalan input ichidan qanday value'lar olish mumkin? Yani mana shu narsa bo'yicha, ya'ni eventlar bo'yicha yoki holatlar bo'yicha umumiy gaplashamiz. Xo'p, buni o'z ikkinchi node deb ochib olaylik. Ya'ni index 2 deb ochib olaylik. Chunki chalkash ketmasin. Bular o'chirib tashlaymiz. Endi buni ichida kodlar. Xo'p. Mana ichida kodlar o'chiramiz. Buni ham. Bizga bitta hash ni o'zi qolsin. Xo'p. Endi shunchaki nima deb qo'yamiz bu yerga? Lesson. Lesson yoki shu yerga konteyner ichiga. Ya'ni mouse event, ya'ni sichqoncha bilan bo'lgan eventlar. Mouse. Mouse event. Eventlar haqida bizlar CSS umumiy DOM'da ham gaplashgandik. Bunda ham umumiy gaplashib o'tamiz. Masalan, shu ishni olib qo'yamiz. Xo'p. Endi bu hidden umumiy keragi yo'q. Ya'ni mouse event. Xo'p, bu yerga birinchi HTML fayl tayyorlab olamiz. Masalan, deyga nima qo'yamiz? Button qo'yamiz. ID'si btn bo'lgan. Class'ni masalan btn class bo'lgan. Shunaqa. Enter bosamiz. Ya'ni button 1. Xo'p, buni chiroyli ko'rinishga o'tkazish uchun bu yerdan bootstrap qila olamizmi? Yo'q. Buni linkga CSS qo'ylangana bitta umumiy CSSdan oladi. Xo'p, buni o'chiramiz. Biz bu faylimizda mana umumiy jQuery. Xo'p, demak boshladik. Bu yerda bunaqa buttonlardan umumiy 1-2ta qilib olaylik. Ya'ni btn 1, sen btn 2 shunaqa ko'rinishda. Btn 2. Xo'p, sen p class paragraf masalan 1. Buni shunchaki lorem tashlab qo'yamiz. Xo'p, endi bu yerda bizlar formadagi umumiy masalan qanday qilib buttonga umumiy event qo'shsak bo'ladi? Mana shu narsa haqida gaplashamiz. Umumiy oynaga murojaat qilish uchun bizlar umumiy oynaga murojaat qilish uchun birinchi o'rinda dokument, ya'ni dokumentga kirgan holatda ovoz olgan bo'ladi. Masalan qanday? Ya'ni yulduzcha, ya'ni dokument, ya'ni umumiy dokumentatsiyani olib beradi va ustida ya'ni ready deymiz. Ready bu yerdan kirayotgan parametr function bo'ladi. Ya function va bu yerda umumiy dokumentatsiyaga murojaat bo'ladigan barcha kodlar mana shuni ichida bitta-bitta yozib ketishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, bu hozircha hech qanaqa katta ahamiyatga ega emas, faqatgina bizlarga ishimizni anchagina osonlashtirib beradi. Xo'p, endi bu yerda chaqiramiz. Qaysi masalan, bu xuddi boya jQuery'da ishlatib ketaveramiz. Bu hech qanaqa anonsi yo'q. Masalan, btn 1. Ya'ni btn 1 ga endi qaraymizlar. Event qanday qo'shamiz? Eventga shu yerga birdaniga click deb yozamiz. Ya'ni click va function bu yerga shu click ishlagan paytda bironta funksiyani ishga tushirib yuborishimiz kerak. Biz uni oldin ham ko'rgandik. Ya'ni masalan, alertni ishga tushirib yubor. Ya'ni shu ishlagan paytda. Button click.
Endi agar bu DOM, ya'ni Ready'ni qo'shib olmasak, bizlar ishimiz ishlamasdan yoki ishga tushib o'tib ketgandan keyin ishlab ketishi mumkin. Shuning uchun bu aynan DOM ishlagan payti birgalikda ishlaydi va shu payti natijalari to'g'ri olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, ya'ni bu yerda biz button aniqlab olyapmiz, ya'ni event qo'shib olyapmiz. Bu tarafdan va on klik boshqa xossamiz tashqaridan birdaniga qo'shib olib ishlatishimiz mumkin. Button bosarkan bo'lsak, mana button klik, ya'ni klik qanday yozilyapti? Ya'ni klikdan keyin ichkarida ishlatib yuborayotgan funksiyasi. Ya'ni funksiya tashqarida ham, bu yerda ya'ni holatda ham bo'lishi mumkin. Ya'ni shuni ichida birdan bo'lsin. Masalan, mana bu yerga name qo'yamiz. Masalan, one degan. One degan funksiyani bu yerda ishlatib yubor deyishimiz ham mumkin. Hech qanaqa bizga o'zgarish bo'lmaydi. Xo'p, endi qulayrog'i, bu agar bitta funksiyani ishlatib yuborayotgan bo'lsak, mana shu ko'rinishda yozganimiz ma'qulroq, chunki bo'lib yozgandan ko'ra shunday yozgan anchagina ma'qul. Xo'p, lekin bizlarda klik unaqa metodlarimiz umumiy ko'p. Ya'ni double click bo'lishi mumkin, hover bo'lishi mumkin, boshqa narsa bo'lishi mumkin. Va buni ikkinchi e'lon qilish yo'li ham bor. Buni copyright qilib buni olib qo'yamiz va buni ikkinchi qo'linosi mana bu yerga on metodini ishlatib yuborish, ya'ni on. Bu on metodi qilayotgan vazifasi mana shu on klik, on va shu eventlarni bildiradi va bu yerga birinchi o'rinda kirib keladigan eventni nomi, ya'ni eventni nomi klik. İkinci kilakyanı şu klik bugende kayıt funksiyonu işe çıkıp giderdi. Yani on metodundan faydalanışımız mümkün. Ve bu zevki ançakını kolay rahatsız olanlardı bana. Hiç kanaka uzgarış bulmadı. Lakin ançakına işimiz soddalaştı. Hop. Şimdi. Başka eventlerden kuramız. Umumi eventler hakkında uzun düşüncemiz var. Çünkü onu DOM derslerden kurgandık. Şimdi. Ya'ni ondagi click metodini umumiy ko'rdik. Endi masalan shuni faqatgina alert chaqirib qo'ymay, xo'p, boshqa narsalarni ham ishlatib yuborayik. Masalan, shu button ishlagan payti masalan shuni ichidagi umumiy shu dokument ichidagi parani, ya'ni class paramidi? Para bir ekan. Umumiy para birdan nima deymiz? Masalan, head qi. Ya'ni hidden qilib qo'y. Ya'ni head deb qo'ysak, buni ishini ko'rayotgan bo'lsak, mana bosgan paytimiz head. Endi buni bosgan paytimiz chiqsin masalan. U ya'ni head metodiga qarama-qarshi metod bu show metodi. Ya'ni show. Ya'ni buni bitta ikkiga beramiz. Ya'ni mana bitta ikkiga beramiz. Ya'ni bunga klik bo'lgan paytda bu paraga shov qilib qaytar. Ya'ni mana ko'radigan bo'lsak, birinchisi ya'ni yo'qotadi, ikkinchisi umumiy elementimizni qaytarib olib kelib qo'yadi. Ya'ni mana bunday qilsak, birinchi sig'sa kerak elementimiz. Xo'p, endi umumiy mana shu holatda ko'rishimiz ham mumkin. Ya'ni masalan, bizlar yana bitta qo'shimcha button qo'yib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni u buttonimizni nima? Hozircha qaraymiz. Birinchisi masalan hit qiladi yoki umumiy birinchisi show qiladi yoki mana shunday holatda bor. Va mana shu ikkala holatni ham umumiy birlashtirilgan holatini ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni toggle. Ya'ni toggle degan metodni ishlatib yuborishimiz mumkin. Toggle metodi nima ish qiladi? Toggle metodi mana shu show head metodini birgalikda ishlatadi. Ya'ni show holatida show holati bo'lsa head ga o'tkazadi, head holatida bo'lsa show ga o'tkazadi. Ya'ni mana shu toggle metodi bo'ladi mana. Ya'ni umumiy bizlar oldin masalan nimalarda ishlatiladi bo'lsa, ya navigationda umumiy anonsini yasashda ishlatsak bo'ladi yoki boshqa narsalarda qo'llasak bo'ladi, ya'ni toggle metodini birdaniga ishlatib qulayroq hisoblanadi. Xo'p, endi
Buyur da, mana shunday ishlatishimiz mumkin. Endi bu yerda olamiz, copyright qo'yamiz, buni yopamiz. On click, endi bu yerda click anonsini ishlatib kelyapmiz. Hozircha endi click emas, masalan, bu yerda on demek, mana bu yerda birdaniga double, ya'ni double click. Ya'ni double click bo'lganda, masalan, bir marta bo'lsa ishlamaydi, buni bilasizlar. Double click ikki marta ketmaydi, birdaniga bosishimiz kerak. Ya'ni mana shunday ishlatsak bo'ladi. Xo'p, buni ham boyagi ichkarida ham olishimiz mumkin, double click ham umumiy ma'noda. Xo'p, endi keyingi eventimiz, ya'ni hover. Ya'ni event degani o'zi hodisa deganda. Hover, ya'ni hover bo'lgan paytda tagli bo'lsin deyapti mana. Hover bo'lgan paytda uchyapti mana, olgan paytda yonyapti. Ya'ni ko'rayotgan bo'lsangiz, umumiy hover bo'lgan paytda umumiy ishimiz uchib yonyapti. Ya'ni olgan paytda. Lekin bu yerda bitta narsasi bor, bitta holati bor. Bu on holatiga kirmaydi, chunki on holati umumiy bosilgan holat hisoblanadi. Bu yerga agar on deb hover deb yozayotgan bo'lsak, siz boya aytdim-ku, ishlatsa bo'ladi, hover deb mana shunday yozib ishlatsa bo'ladi dedim. Endi boshqa anolarda, masalan, click, double click'larda ishlatsa bo'ladi, lekin bunda umumiy ko'rayotgan bo'lsangiz hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Buni bunday e'lon qilish mumkin emas. Ya'ni bu on holatiga kirmaydi, hover holati. Bu faqatgina mana shunday nima desak bo'ladi. Hover o'zi alohida metod sifatida ishlatilgan ma'qul hisoblanadi. Xo'p, endi bundan keyinlar ko'rayotganimiz, ya'ni buni olmayik, mana buni olaylik. Ichkarida e'lon qilinganini mana buni olamiz. Xo'p, buni ochib olaylik. Endigi ya'ni eventimiz, ya'ni mouse enter. Mouse enter. Ya'ni mouse enter qanday bo'ladi? Ya'ni mouse umumiy bunda shunaqa holat, ya'ni mishka, ya'ni bu klik xuddi hoverda boya ichkarida yozib bo'lmadi dedik. Lekin borgan paytda, masalan, mana ona. Ya'ni borgan paytda o'chyapti, borgan paytda yonyapti. Ya'ni mouse kirib kelgan holat. Bu eventda ham oldin bilgandi, ya'ni mouse shunga kirib kelgan paytda mana shuni tagli, ya'ni paraga tagli anonsini ishlatib yuboradi. Ya'ni mana. Endi xuddi shu holatda mouse leaf holati bor. Xuddi hoverga o'xshab ishlatib qo'ysak bo'ladi. Boya hoverda masalan on holati bo'lmasa, buni shunchaki mana mouse enter va mouse leaf bilan birgalikda birdaniga ishlatib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni mouse leaf. Mouse leaf'da mana tagli xuddi hoverga, boya hoverga o'xshab ishlaydi mana. Ya'ni olganimizda yana qaytib kelaveradi. Deyarli bayağı bergen hover'ımızdan farkı yok. Lekin bir yerde iki de mumi işle yaptı, event işle yaptı. Mouse enter ve mouse leaf halatları işle yaptı. Hop, yine kanaka eventlerimiz vardı. Yani mouse move. Ya'ni mov degani, ya'ni borgan paytda, ya'ni har bir ustida harakatiga qadam sanamani, ko'ryapsizlar? Mana bu pirpirab qolyapti. Ya'ni har bir mishka harakatiga qarab bu ishlab ketaveradi. Ya'ni mov metodini ham ya'ni oldin ham bir gaplashgandik bu haqida. Ya'ni mana shunday tartibda ishlardi. Xo'p, endi umumiy yana ko'radigan bo'lsak, ya'ni mouse masalan down. Ya'ni mouse down. Ya'ni mishka bosilgan paytda ishlaydi. Ya'ni bosilgan payt. Qachon bosilsa umumiy ishlab ketadi. Xo'p, keyin mouse up holati bor. Birdaniga buni tagli holatiga ishlatib ham bo'ladi. Masalan, mouse up. Mana bosgan paytimiz o'chadi va qaytgan paytda yana bu up'da ishlatib yuboradi. Ya'ni mouse bosilgan paytda down, ya'ni olingan paytda up hisoblanadi.
Ya'ni mana shu eventlar hisoblanadi. Endi bularni ham umumiy yopamiz. Xo'p, endi umumiy buni ichiga kirgandan keyin ichidagi umumiy elementni aniqlab yoki eventni aniqlab ichidagi holat bo'yicha kiramiz. Ya'ni masalan, click bo'yicha. Biz oldin ham ko'rganik, bu yerga bitta event holatini qo'shsak bo'ladi. Ya'ni bunda kiradigan umumiy holatlar ko'p. Ya'ni lock i'ni qaytarayotgan bo'lsak, u bizlarga shuni ustida qo'llashimiz mumkin bo'lgan hodisa va metodlarni qaytarib beradi. Ya'ni bu yerda konsolda ko'radigan bo'lsak, buttonga klik bosishimiz kerak. Mana buttonga klik bosayotgan bo'lsak, buni ustida bizlar qo'llashimiz mumkin bo'lgan yoki o'zi ishlab ketgan hodisa va metodlar bor. Ya'ni hodisalarga nimalar kiradi masalan? Bular masalan alt bilan bosilgani. Bular sal kichikroq qilsam, chuq ocha ichidagi qiymatini ko'rsatmayapti. Ya'ni alt bilan bosilgani yoki qaysi o'qda, ya'ni x o'qida qaysi o'qda bosildi, y o'qida qaysi o'qda bosildi yoki offset o'zini ya'ni ichida qaysi joyida joylashgan joyida bosildi yoki screen x da qanday bo'ldi yoki shift bilan qo'shib bosildimi, type nima, click, ya'ni mana shu holatlarda bizlarga qaytarib berib turadigan holatimiz bor. Buni oldindan bir ko'rdik va buni ustida ishlab ketadigan holatlar bo'yicha. Xo'p, masalan nima deyishimiz mumkin? Masalan bundagi ichidagi alert bilan ko'ramiz. Ichidagi shu RI'ni target holati bor. Bu bizlarga mana shu button obyektini qaytaradi. Ya'ni button obyekti boya ko'rgandik, bu umumiy obyekt qaytaradi. Ya'ni bosilayotgan shu button obyektimiz. Xo'p, uni ichidagi masalan nimalarni olishimiz mumkin? Masalan inner HTML'ni ko'ramiz. Inner HTML nima? Button 1'da. Mana ko'rayotgan bo'lsak, inner HTML button 1. Yana umumiy ko'ramiz. Masalan bunu yapamız. Inner HTML demez. Masalan Outer HTML, ya'ni Outer HTML umumiy to'liq qaytarib beradi bizga javlik shu elementni o'zini qaytaradi. Obyekt qaytarmaydi-yu, elementni o'zini to'liqligicha qaytarib beradi nimalar borligini. Xo'p, yana qanaqa holatimiz bor? Umumiy ish yerdan chaqirib ishlatishimiz yoki ko'rishimiz yoki o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, class name'ini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni class name qanaqa? Ya'ni bitin class ekan. Shunday ya'ni mana shu eventni holatda ishlashimiz mumkin bo'ladi. Masalan, nima qilamiz? Qarangizlar, buni yopib turing. Ctrl A deyman. Masalan, xuddi shunaqa event qilamiz. Ya'ni bitim bir, ya'ni klik bo'lgan payti. Yo'q. Xo'p, umumiy klik bo'lgan payti demak, boshqa anodda ishlatdik on bilan, ya'ni mouse mov holatini ishlatamiz. Ya'ni mishga yurgan qadamida bizaga x o'qida qaysi nuqtada turibdi, y o'qida qaysi anoda turganini ko'rsatib tursin. Ya'ni function deymiz. I qiymat va nimaga chiqarsin? Lockga chiqarsin. Ya'ni koordinata, ya'ni cardis y plus, ya'ni i'ni client x dagi client y dagi client y dagi holati yoki plus xuddi shu narsani x dagi holat. X dagi holati i client y mas x. Xo'p, ya'ni
Bunu şimdi kuradigan bulsak konsolunu. Nimaga işlemayapti? Ha, bunu A bo'lib ketibdi. Mana. Yani client x ve y da holati bizaga chiqib kelyapti. Yani her bir ta qadamni konsolga bizlarga bitta-bitta birdaniga tap-tap-tap-tap qaytarib beryapti. Xo'p, bizlarga umumiy olganda bunaqa anomas. Masalan, mana bu yerda chiqsin. Mana bu yerda bitta umumiy bitta div olaylik va shu divga chiqarib bersin. Ya'ni qanaqa? Masalan, mana bitta div olamiz. Pini tagidan olamizmi yoki ustidan olamizmi? Tagidan olsak ham bo'ladi. Ya'ni div deymiz, class. Classimiz umumiy ID bo'yicha ishlik. ID bu nima qaytaradi? ID ya'ni koordinatas. Koordinates deb qo'yamiz. Xo'p. Endi ya'ni bu ishlagan payti buni yopamiz. Mana shu mazmun holati ishlagan payti. Endi bunu şu koordinatani o'z holatini inner HTML'ga, ya'ni endi hozircha append child, ya'ni append end qo'yib, ya'ni elementni ichiga yozib beradi. Ya'ni elementni ichiga shu ko'rinishda yozib beradi mana buni. Faqat bir yerda bitta farqi bor, nima farqi? Bu holat bizaga bir necha marta takrorlangani, xuddi konsolga o'xshab bir necha marta chiqib ketaman ko'rayotgan bo'lsangiz. Koordinatada qancha marta bu qaytadigan bo'lsa, bizlarga ham shuncha marta chiqib ketadi va bu narsa bizlarga bunday olganda noqulaylik tug'diradi. Va buning uchun bunday chiqmasin bizlarga. Endi umumiy div ichida emas, h1 ichida chiqsin. Masalan, h1 da bo'lgan ma'qul. Masalan, h1. Mana. Yo'q, bunaqa chiqmasin. Bu juda qo'pol bo'ldi. Va shuning uchun biz buni olamiz, ya'ni buni yopamiz. Ya'ni xuddi shu joyiga append emas, ya'ni HTML'ga yoz deymiz. Ya'ni shuni. Ya'ni appendsa keyingisiga yozib ketaveradi va saqlaymiz mana. Endi saqlasak mana qaysi o'qda yuradigan bo'lsa, shu o'qda bizlarga ko'rsatib turadi. Ya'ni bularni umumiy qo'shib qo'yaylik. X o'qi bo'yicha, ya'ni Y o'qi bo'yicha, ya'ni mana shunday chiqarib berib turadi. Xo'p, menimcha bu narsa umumiy tushunarli. Mana shu day, ya'ni eventlar va holatlar bo'yicha ishlashimiz mumkin. Endi bizlar forma holati bo'yicha ham ishlaymiz. Ya'ni formada birinchi o'rinda bizlar bu yerda bitta forma yaratib olishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, nima deymiz? Buni hozir turursan, xo'p, keyin yopamiz. Maydan bitta hash er olaylik, ya'ni bitta chiziq olamiz. Forum action bo'limi kelamiz, ID form label, bitta label olamiz, ya'ni labelimizda qiymati name. Xo'p, bitta br bilan tashlab qo'yamiz. Br input input text id, id ham berib qo'yamiz, id name. Name ya'ni br. Xo'p, xuddi shunaqa holatdan bizlarga sen ikkitami yoki uchtami bo'lsin, endi uchinchisi hay yana bo'lmasin. Hop, bu email bo'lsa masalan. Email. Email.
Ve ID'leri hem bunu ki bir xil olmayıdı. Email buladı. Name hastası hem email buladı. Hop, birden yani gender mesela. Yani gender ne miydi? Bu cinsi. Hop, ve select bir de select yaratıp koyamız. Yani select'i az için name halat select busun. Yani gender busun. ID'si mesela ne olsun bu yam gender busun hayır. Gender. Hop, select içi de iki de option geldi. Yani option'ı male ve female. Option value'si male. Ve nima bo'ladi? Female. Vol. Endi umumiy formamız tayyor bo'ldi. Xo'p, buni o'chirib qo'yik, bu kerak emas endi. Buni ham umumiy olganda yopib qo'yamiz. Xo'p, endi bizlar bu formaga umumiy ma'noda bizlar nimani ko'ramiz? Masalan, qaraymizlar. Nima deymiz? Birinchi o'rinda aniqlab olamiz, qaysi sano bilan ishlatganimizni. Ya'ni bizlar inputlar bilan ishlaymiz. Ya'ni input bu yerda input tagi bilan ishlaymiz va inputga qachonki masalan fox bo'lsa, ya'ni bizlarda fox holati bor edi. Fox. Ya'ni fox nima? Fox ya'ni ichiga bir marta kirgan paytda fox bo'lardi. Bizlar eventlarda, ya'ni o'tgan paytimiz node ham aytgandik, ya'ni nima edi? Pseudo klasslar o'tganimizda foxlar ham haqida ham gaplashgandik. Bu yerda function, ya'ni bu bo'lgan paytda bizlar fox bo'lgan paytda masalan biron nimani chiqarib yuboramiz. Ya'ni aliyatga masalan fox bo'ldi deb chiqarib yuboramiz. Mana korrektga bo'lsangiz, bunga fox bo'lgandan yoki qaysi biriga input qaysi biriga bo'lishdan qat'iy nazar umumiy bizaga fox deb chiqib kelyapti. Yoki biz aytamiz, nima deymiz? Mana shu ichidagi inputni mana shu input ichidagi IDC name bo'lgan, ya'ni IDC name bo'lgan bittamiz. IDC name bo'lgan bitta mana. IDC name bo'lgan. Va o'chirib tashlaymiz, maylimi? Buncha kerak emas. Oy, uni qo'yib ketganmiz. Chakana tezroq. Yuqorini ko'rib turamiz. Xo'p, IDC name bo'lganini masalan CSS ni o'zgartirib qo'yamiz. Ya'ni men nima deyman? Masalan, CSS ni background masalan pink bo'lsin. Mana korrektga bo'lsak, bossak, endi buni ishlamaydi, faqat name holati qaysi birida name holati nima bo'lsa, shu holat ishlab ketadi. Va bu bizaga umumiy qulaylik tug'dira. Endi qarang, qaysi biriga bosilsa shuniki o'zgarsin deyishimiz uchun bizlar oldin ham ko'rgandik, ya'ni this call so'zi bor edi. This call so'zi bu degani, ya'ni qaysiga bosilsa, ya'ni qaysi biriga fox bo'lsa, mana inputdagi fox qaysi biriga bo'lsa, this degani umumiy o'zini qaytaradi. Masalan, emailga bo'lsak email, bunga bo'lsak bu. Ya'ni qaysi biriga bossak, mana shu o'zini bildiradi, ya'ni o'zgartirishimiz, ya'ni shunaqa ko'rinishga keltirishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, foxda umumiy teskari holati ham bor. Ya'ni teskari holat nima bo'ladi? Shu fox olingan holatda, ya'ni bu holat blur deyiladi.
Ya'ni olingan holatida masalan aytamiz, xuddi shu holatda haqiqiy topib qo'yamiz. Ya'ni FF ga qaytsa masalan, Fox bo'lgan paytda mana qaysi biriga Fox bo'lsa o'zgaryapti yoki boshqa joyga umumiy blur bo'lsa, buni Fox'dan chiqadigan bo'lsa, rangi umumiy o'zgarish kiritilyapti. Ya'ni mana shunday o'zgartirishimiz yoki olib ishlatishimiz mumkin ekan. Xo'p, endi ichida kirgan parametrlar qanday bilamiz? Buni qo'llamiz. Ya'ni mana shunga aytamiz. Input deymiz. Bu yerda key ya'ni key down, key up umumiy holatlarimiz bor. Bu yerda hozircha key down, key up oldin buni JavaScript eventda ko'rgandik. Hozircha key up birdaniga bizga yozilgan narsa birdan chiqaveradi. Key up va key down bitta orqada yurardi. Key up bo'lgan paytda bizlarga funksiya ishlatib yubor. Ya'ni buni kiradigan parametri ham bo'ladi i va lock'ga shu biron nima qaytarib yubor. Masalan, key up degan so'zni qaytarib yubordik. Key up ishlayapti. Ya'ni mana bu yerda konsolda endi ko'radigan bo'lsak, konsol tag qismiga chiqarib olaylik. Mana qachonki endi bizlar bunga yozadigan bo'lsak, mana qancha yozadigan bo'lsak, shuncha key up qaytadi masalan. Va shuni o'zini qiymatini chiqarmoqchi bo'lsak ham bizlarga shu narsa shu joyida yaxshilab e'tibor berib turasizlar. Juda oson yo'li. Nima? Qiymatni o'zini chaqirib olish uchun ham lock'ga endi bunda hozircha i ga qaysi biriga target bo'lgan bo'lsa, ya'ni qaysi elementga umumiy target bo'lgan bo'lsa, shuni valyusini chiqar deymiz. Masalan, mana. Ya'ni elementni umumiy anonsini chiqaryapti. Qaysi biriga target bo'lgan bo'lsa, shuni elementini ichidagi ko'rinishini chiqarib beryapti. Xo'p, endi qaraymiz. Bu yerda input bo'yicha shu, ya'ni value'larni olsak bo'ladi yoki ichidagi umumiy fox yoki blur bo'lgan holatlarni ham ko'rsak bo'ladi. Xo'p, ya'ni forma bo'yicha yana nima qolyapti? Select qolyapti. Ya'ni select'ga ko'rayotgan bo'lsangiz, bu anchagina qulay JavaScript domenosidan ko'ra Sell, ya'ni qanaqa edi? Mana select. Ya'ni select ichidagi, ya'ni gender deymiz. Ya'ni gender degan bunga change bo'lgan paytda funksiyani ishlatib yubor va bu kerakgan parametr shart emas va aletga shu qachonki change bo'lsa shunga o'zgarsa, ya'ni change degan o'zgarish degan, qachonki o'zgartirilsa masalan change it deb qo'y. Mana bu yerga agar mailni o'zini qaytarib qo'ysangiz bu o'zgarish bo'lmaydi. Agar qachon change bo'lsa, masalan o'zgarsa, mana ko'rib turganingizdek change it, ya'ni o'zgarish bo'ldi deb qaytarishi mumkin. Ya'ni xuddi shunday, masalan bu yerga yuboradigan button ham qo'shib qo'yishimiz mumkin. Masalan input ya'ni submit. Katta bilan yozib qo'yik. Ya'ni submit uchun ham alohida event bor, ya'ni submit eventi, ya'ni bu yuborilgan payti yoki bosilgan payti nima holat bu yuz berishi. Ya'ni shu forumdagi, endi buni ota elementi bilan ishlashimiz kerak. Forumdagi submit, ya'ni submit metodi ishlagan payti funksiyaga kiradigan parametr bo'ladi. Nima deymiz? Masalan, lock'ga submit bo'ldi deb qo'yik. Masalan, submit bo'lyapti-yu, lekin tez chiqib ketyapti. Tez damlaliyni bo'lib ketadi. Bizlar uni oldin ham ko'rgandik. Buni to'xtatib turish uchun
nima holat qo'shardik? Ya'ni i-ni prevent default holatini qo'shardik. Prevent default metodini ishlatib yuboramiz va submit bo'lgan paytda mana submit bo'lgan paytda bizlarga ishlatib ko'rsatib beradi. Endi shu yerda yana bitta e'tibor berib turasizlar. Yana bir nimani haqida aytib o'taman. Agar siz masalan bironta ichidagi value'sini olmoqchi bo'lsangiz, bunaqa value yoki boshqa deb umumiy katta yozishi shart emas. Masalan, shuni bironta name qiymatga ta'minlab, masalan, shuni ichidagi, ya'ni formani ichidagi input ichidagi name de ya'ni qiymatini olish uchun val metodidan foydalanib qo'yishlaringiz yetarli. Ya'ni val bu shu ichidagi valyusini olib beradi. Va bu qisqagina bo'ladi. Va name de shuni chiqarib yuborayotgan bo'lsak, masalan, name ga masalan Javohir deb yozib, emailga bir nimalar yozib, endi bo'sh qolibsi, mana yoz enter bosayotgan bo'lsak, mana shu valyusini bizlarga olib ishlashimizga imkoniyat yaratib beradi. Xo'p, endi umumiy olganda bizlar hozir bular haqida gaplashdik, ya'ni eventlar ulash va elementlar chaqirib olish haqida. Endi kichik bir amaliy ish qilib ko'ramiz. Bularda umumiy, ya'ni bitta fayl ochik amaliy ish deb tochka ish demay qo'yamiz. Unchaligim katta bo'lmagan, kichik mavzu shu paytgacha o'tganimiz bo'yicha kichik bir biror nima qilib ko'ramiz. Xo'p, bu yerdan buni tashlab olamiz. Endi ana ikkalasini alohida alohida qilib ishlaylik. Xo'p, endi birinchi o'rinda bizlar bunga Bootstrap bo'la olamiz. Bootstrap, Git Bootstrap. Salgina bitniroq bo'lishi uchun da. Va link CSS ola olamiz, style CSS va buni ichida CSS fayllar o'chiramiz, boshqatdan yozamiz o'zimiz. Xo'p, va nimani ulashimiz kerak endi? jQuery ni ulashimiz kerak. Ya'ni jQuery ni qaraymiz. Yana bitta ulash usulini o'rgataman. jQuery ni bu yerdan bunaqa anaqa qilmay download qilib olsangiz ham bo'ladi, yuklab olsangiz ham bo'ladi. Ya'ni qanday bo'ladi yuklab olish? Bir de SRK başka nasıl users endi Bootstrap o'zidan ham yuklab olsangiz bo'ladi. Bootstrap o'zida ham jQuery fayl bor. Ya'ni bu ham xuddi shunday Bootstrap men JS deb yozib qo'ygan, lekin aslida bu ham jQuery fayl. Xuddi buni download qilsangiz, jQuery kodlar beradi. Masalan, hozir download qilib ko'ramiz. Ne? Download olmadı. Ha, bir de basışımız gereği de. Bunu açalımız. Ve bunu içinde GIS yani main GIS file'ını kurak kalmasanız bu Bootstrap'ken yani en odama. Ne dedim? Açmadı. Bir anda o alışmış ki. Hay şu da bu iyi. Uzgarçı oldu. Lekin ben de link kıp ula olsa gibi buladı. Bu azı çamında link kıp ula durağımız. Başta oraya yanımız böylece. Xo'p, buni script faylini mana bunday birinchi ulab olamiz. Demak, buni CSS umumiy yuqoridan ulab olaylik. Bu holat boshqa kodku. Xo'p, amaliy ishga. Ya'ni script, scriptlar pastdan ulaganimiz ham yaxshi, linklar tagidan. Xo'p. Endi nima deymiz? Bu yerda bitta div ochamiz. Class Class Container. Yani nima yasamoqchimiz qaramiz.
umumiy forma to'ldiradigan bitta 3 ta input bo'lsa, mana bunday 3 ta, ya'ni 2 tami, 1 tami yoki bu unda masalan simvollar soni bo'lsa, masalan 50 ta maksimum. Ve 50 ta ketavergan sari bir yerdan bitta qizil chiziqmi ketaversin. Oxiri masalan 50 ta so'z bilan yozib bo'lgandan keyin mana qizil chiziq bunday borib oxirigacha borsin. Masalan, necha foiz yozgan bo'lsa, oxirigacha to'lib borsin. Agar kamaytirsa, bayagi ham kamayib boraversin. Ya'ni maksimum minimum qo'yadi-ku, shunaqa umumiy hisob ko'ramiz. Qisqacha nima yasamoqchiligimizni tushunalik. Container. Xo'p. Endi div endi birdaniga bunday yozib ketdik. Ya'ni row virgaga qo'shib qo'yamiz. MT5 ya'ni margin topdan. Xo'p. Div class call MD6. Xo'p, offset 3 div class nima bo'ladi endi formasi uchun form group va buni ichida nima bo'ladi input type text faqatgina bunga nima berib qo'yamiz ya'ni max nima beramiz max length ya'ni max length qoidasi bor undan keyin yozib bo'lmaydi ya'ni max length masalan 100 bo'lsa bunda birinchisida ya'ni class form control form control va placeholder nima deymiz max 100 simvolni qo'yamiz. Va buni bu shunaqa elementdan yo'q. Shu form grupdan emas, mana bunaqa inputdan birdaniga tagma-tag qilib tashib ketaveramiz. Endi qarangiz, oxirgisi nima bo'lmasin. Nima deydi? Oxirgisi ham input bo'lmasin, sen text array ham bo'lsin, text array ham bitta, ya'ni name'iga forum com troll deb yozib qo'yamiz. ID'siga forum. Xo'p, calls ya'ni calls endi bu yerda calls kerak emas. Form control bo'lgandan keyin bunga nima beramiz? Max length beramiz bunga. Masalan, 1000 ta endi bu text array'ga ko'proq umumiy yozuv yoki simvol yozsa bo'ladi. Xo'p. Keyin class qo'shib qo'yamiz bunga ham. Ya'ni qanaqa? Form control. Xo'p, bu ham row ham kerak emas. Bir xil oladi va bunga placeholder yozamiz. Placeholder. Mingta deymiz. Bunga ha 50 ta deymiz. Va bu yerda max length'ini 50 ta qilib qo'yamiz. Xo'p. Umumiy ochib olsak, ishimizda ya'ni 3 ta holatda ham bizga ochib beryapti. Chiqarib bir xil anoda. Va biz nima deymiz qara. Bizlar buni umumiy CSS ni yozib olamiz. Ya'ni CSS qanaqa bo'ladi? Bu yerda umumiy alohida umumiy klass berib olmadim birinchi o'rinda. Ya'ni birinchi o'rinda alohida har bittasiga qo'shimcha ravishda klass yo'q, klass emas, umumiy tagidagi yozuv, ya'ni tagida nima ketadi-ku, to'g'rimi? Qizil chiziq. Shu chiziqni ham birdan yozib olay. Klass int
Doğrudur bayan senin bir rektör. Bir. Xo'p, shunaqa umumiy buni ichida bitta span kelsin. Prosta tak. Va shunaqa anodan har bittasida bo'lsin. Teksariya. Faqat bularda turi 2 xil ham har xil bo'ladi. Birinchisi 2, ya'ni bular chunki bittasi 100, bittasi 50, bittasi 30 shu ko'rinishda bo'ladi. Xo'p, hozircha ko'rinmaydi bu narsa, ya'ni endi CSS ga o'tib, ya'ni CSS ni yozishni boshlaymiz. Xo'p, birinchi o'rinda ya'ni mana bular o'zi o'ziga beramiz, ya'ni ikki uch. Xo'p, bunga width beramiz, width isoys. Masalan, height beramiz. Height'ı mesela 2 piksel. Orası da masafa buladı. Display'ını blok koyalımız. Background color'ı SSS bulsun. Ve margin bir koyalımız. Margin tepeden bir 2 piksel. Right'tan gereğimiz. Pastan bir 15 piksel alıp koysun. Ve yapıştırmasızlık için. Yani bu elementlerim orası da. Mumiyo günde. Masofa ochiladi. Xo'p. Endi va span yozamiz, span display'ni blok deymiz. Height'ini 100% deymiz. Va width'ini bir 50% deb qo'yik. 50% background color'ını mesela kızıl renkde mi? Mesela FF 00 mi? Yok ki 44 biraz sakin bulam. Şuna karayında. Yok ki yani transition koyup koyuk. Al 0.2 sekund yani astagini kita. Liner. Hop mana. Azıca mana şu görünüşte. Endi qaraymiz. Bu umumiy ishimiz qanday bo'ladi? Ishimiz ishlash davomida mana bu span ya'ni form control ichida mana bu div ichida span divizi to'lurgan sari bunday to'lib boraveradi yoki ichida simvollar kam bo'lsa bunday kamayib boraverish kerak. Ya'ni oxiriga yetgan paytda umumiy to'ladi. Bo'ldi bundan ne yani uyutamaydı. Yani şimdi keçiş gerek. Ve bana şu narsanı bize yasayımız. Azıca 50% koyup koydum. Uzun ihtiyarı. Onu keyin bir adı uzgatıramız. Hop. Şimdi. Bizler onun kodu yani JavaScript kodu alış başlayalım. Bir get script açalımız. Script. Ve birinci orunda bizler anıqla olalımız. Kaysi file'dan işleyelimiz. Yani birinci orunda bir de mana bu form control'da olamız yani form group'tu form group yok ki form control'da umumi olik yani her bir testte CSS'de mana şu nesi yazılgın yani şular bu içe işleyemiz yani form group yani on bu gempeyti yani yine on nimaga qarab ishlaymiz endi bizlar yozuvga qarab ishlashimiz kerak. Yozuv yozilib boradi, shu ketma-ketlikda biz ishlab borishimiz kerak. Ya'ni buning uchun bizga keyup metodi bor edi. Va function ishlatib yuboramiz endi bitta funksiya. Xo'p, endi bu yerda bizlar let deb bitta input olamiz. Ya'ni input ya'ni bunda kirib keladigan, masalan, qaysidir ni, ya'ni qaysida yozilsa, shuni ichidagini olishimiz kerak. Masalan, nima deymiz? ID si, masalan, ID san ID berik, san 1. Şu ID 1'dikini o olamız deyimiz. Masalan da misal için o olamız ve bunu
Nimasi olamiz? Value'sini olamiz. Ya'ni val deb yozsak, bu zavoy yetarli dedik. Va logga shu inputni chiqaramiz. Hozircha tekshirib ko'rish uchun. Mana. Ya'ni ko'radigan bo'lsak, endi konsolga masalan yozayotgan bo'lsak, mana value'sini chiqarib beryapti. Lekin bu yerda biz hammasini chiqarish kerak. Bu yerda qolganlar chiqmaydi hozircha. Va shuning uchun bizlar hammas qaysiga bo'lganini bilish uchun bu yerda 1 yoki 2 emas, nima deb aytishimiz kerak? This. Ya'ni this kalit so'zi aynan qaysiga yozilsa, mana shuni inosini yo chiqaradi. Masalan, bizlar bunga yozsak, bunikini bilardi yoki bunga yozsak, bunikini yoki hammaga salom desak, bunikini, ya'ni qaysiga yozsak ham mana shunday bilardi bizlarga. Xo'p, endi kodga o'tamiz. Endi biz aniqlab oldik, umumiy qaysi valyuga yozganimiz uni o'zgartirishini va biz aytamiz, endi max anonsi bilan atributi bilan ishlaymiz, ya'ni max length, ya'ni har bittasida max length atributi bor, bittasida 50, bittasida 100, bittasida 1000 shunaqa. Mana shu bo'yicha ishlaymiz, ya'ni let deymiz, let max degan anonda olamiz maksimumini. Aytamiz, qarangizlar. Qaysi biriniki bo'lsa, masalan, qaysi birinikini nima deymiz? This. This ni atributini olish uchun atr deb yozsak yetarli bo'ladi va nima atributi? Ya'ni max length atributi. Ya'ni biz qaysi birida ishlasak, shuni anonsini chiqarib beramiz. Masalan, logga shu max ni chiqarsak, hozir sen qaysi birida yozayotgan bo'lsak, mana mana 100 buniki, buniki nima? 1000, buniki nima? 50, mana qaysida ishlayotgan bo'lsak, shunikini bizga umumiy chiqarib beryapti. Xo'p. Endi bizga max length umumiy ishlatmaymiz. Endi qarangizlar, let deyman, bitta x degan o'zgaruvchi olaman. Buni qilayotgan vazifasi nima? Endi 100% hammasi 100% da ishlaydi, to'g'rimi? 100% da ishlash kerak, masalan 100 ham maksimum 100% ga boradi. Masalan 50 ga maksimum 100% ga borish kerak. 100% ga, chunki maksimum 100% gacha boradi, to'g'rimi? Bu ham 100% ga borish kerak. Menga ham masalan ixtiyoriy nechta simvol bo'lishidan qat'i nazar 100% ga intilish kerak va bunda bizlar nima qilamiz? Ya'ni bizlar mana shu kirib keladigan sonni, ya'ni qaysi son bo'layotgan qat'i nazar onu 100 ga ko'paytirib umumiy maksiga bo'lib qo'yamiz. Ya'ni maksimum necha bo'lsa. Bunda nima bo'ladi? Ya'ni bu kirib keladigan uzunlik, ya'ni son, masalan ixtiyoriy 55 mi, 25 mi, masalan 50 kirsa bu maksimum to'lgan bo'ladi, to'g'rimi? 50 bilan 50 qisqaradi, 100% to'lgan bo'ladi. Agar 25 deb yozilgan bo'lsa, bunda necha bo'ladi? Bu yerda 50, ya'ni buni bo'lsangiz, ya'ni bu 50% bo'ladi, ya'ni mana shunday ketaveradi. Ya'ni qisqa algoritm, qisqa foda bo'ladi, degan bo'ladi. Ya'ni x teng bo'ladi uning qiymati, ya'ni shu maxga, ya'ni max deb pan shu inputni, ya'ni uzunligi, qanday olinardi? Length, ya'ni uzunligi shu inputni 100 ga ko'paytirib, ya'ni bo'lamiz. Max deymiz. Ya'ni maksimum necha bo'lsa, shunga bo'lamiz. Ya'ni bu yerda logda ko'radigan bo'lsak, endi x da mana qarangiz. Mana necha foiz to'lgan aytib turadi. Mana bu yerda 100% bo'ldi. Endi mana bosganimiz bilan hech qanaqa hech nima kirmaydi o'zi aslida. Mana bu yerda o'zi mana 100% bo'ldi. Bu ham xuddi shunday. Mana yozayotgan bo'lsak, necha foiz to'lgan bo'lsa, mana bunda 100 ta simvol ketadi. Mana 100 ta bo'lsa, mana to'ldi. Ya'ni buni aniqlab oldik, bo'ldi. Endi faqat endi bizga ishimiz qoldi. If deymiz. If agar shu max kirib kelayotgan max
Ting bu se nimaga? 100 ga. Hop, şunu 100% ga teng bo'layotgan bo'lsa, mana bu yerdan bitta anoda o olamiz, ya'ni intro span da o'zini o olamiz. Intro span. Ya'ni max bu yerda 50 bo'lishi mumkin, 100 bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Mana shularni bitta-bitta ishlaymiz. Hop. Intro span 1, ya'ni intro span dagi max bu 100 ga teng. Span dagi ichidagi, ya'ni shuni ichidagi CSS da aytamiz, mana bu width, ya'ni bu yerda width bergandik-ku, mana bu yerda 50% berib qo'ygandik. Shuni width, mana shu x ni x foizcha bo'lsin, ya'ni mana bu 50% emas, x foizcha, ya'ni 50 bo'lishi mumkin, 100 bo'lishi mumkin, shunday. X foizcha bo'lsin desak, bu yerga foiz belgisini ham qo'shib qo'yishimiz kerak. X desak, sonni o'zi qaytaradi faqat. Va mana endi ko'radigan bo'lsak, ishlamadim. Intro ichidagi spanning CSS ning width. To'g'ri. Span ichidagi vizi, endi buni hozircha 0 qilib turaychi. Qiymat borligi uchun ishlamayapti. Yo'q, o'zi umuman ishlamayapti. Hozir ko'ramiz nimaga ishlamayapti. Ya'ni if agar max 100 ga teng bo'lsa, intro 1 dagi spanning CSS ni width ni shunga oshir deyapmiz. Bu yerda nima xato bo'lyapti? Shunchaki logga salom yuboraychi. Bu ishlayapti o'zi yozilgan vaqtda, aynan shu. Qolgani ishlagani yo'q. Faqatgina bu yerda menimcha CSS da e'lon qilishda xato qilyapman. Width masalan 20% ga qo'shchi. Ha, yo'q, bu yerda x tavas. CSS da xato bo'lyapti. Mayda. Class deganimiz hop ketibdi. Adashib ketibman. Endi ko'rsak, mana bizga boyagi ishimiz to'lib boryapti, ya'ni yozuv qancha to'lgan sari ishimiz ham shunga qarasha to'ladi mana. Bo'ldi. Demak, xuddi shunday, bizlar else sharti bilan yozaveramiz. Else if agar max 50 ga teng bo'lsa, ya'ni introduction 2 ni span shunday bo'lsin, agar else agar if maksim menga teng bo'lsa, buni speni mana bu uchinchisi shunday bo'lsin deymiz. Ya'ni bo'ldi. Endi menimcha mana 50 ta bu tezroq to'ladi, chunki 50 gacha borguncha mana bo'ldi. 50 ta maksimum sig'dira oladi. Va bu endi ko'proq
to'ldirishi shunday qilib to'ldirsak bo'ladi. Ya'ni bizlarda endi ishimiz anchagina to'g'ri ishlayapti. Menimcha kod tushunarli bo'ldi. Unchalik tushunarsiz joyi yo'q. Mana shunday ishlatib ko'rasizlar. Ya'ni jQuery bo'yicha bugungi darsimiz hozircha tamom. Hozircha hammaga rahmat. Salomat bo'lasizlar.